Navbatdagi misol cheksiz davriy o'nlik asrlar S guruh 201. Demak, ushbu cheksiz davriy o'nlik asrni qaysi oddiy kasrga tengligini aniqlashimiz kerak ekan. Bu misolni ham ikkita usulda ko'rib o'tamiz. Birinchi usul qoidasi bo'yicha, qoidasi quyidagicha. Demak, biz mana bu sonni avvalgi misolda ko'rganimiz kabi to'liqligicha yozib turib, undan qavsgacha bo'lgan qismini ayirib tashlaymiz va maxrajiga davriy xona necha xonali bo'lsa, shuncha 9, nodavriy qismi, belgul bilan qavs orasidagi qismi necha xonali bo'lsa, shuncha 0 qo'yish yordamida aniqlashimiz mumkin. Bu bizda, demak, 309 / 90 bo'lar ekan. Buni 3 ga qisqartirsak, 103/30 bo'ladi. Demak, yana boshqacha qoida ham qilsak bo'ladi. Buni aralash kasrga o'tib olamiz. 3 butun suratida 43 dan ayiramiz 4 ni bo'lamiz. Demak, nodavriy qismi, davriy qismi 1 xona, nodavriy qismi 1 xona, shuning uchun 90. Demak, 3 butun 90 dan 39. 3 ga qisqartiramiz. 3 butun 30 dan 13 bo'ladi. Bu ham rostdan ham 3 butun 30 dan 13 ga teng. Demak, birinchi usulimiz qoida bo'yicha ishladik. Qoidani agar tez tushuntirilgan bo'lsa, qaytadan ko'rishingiz tavsiya qilinadi. Ikkinchi usulni ko'rib o'tamiz. Ikkinchi usul buni o'zimizga qulay ko'rinishga o'tib olamiz va faqatgina eng sodda birinchi qoidadan foydalanadigan holatga olib kelishimiz mumkin. Qanday qilib? Demak, e'tibor berib turing. Mana bu virgulni mana bu yerga olib kelmoqchiman, ya'ni mana bunday qilib yozmoqchiman. Lekin bu bilan bu teng emas. Bu chap tomondan 10 marta katta. Shuning uchun 1/10 ga ko'paytirib qo'yaman. Ya'ni 10 ga bo'lsak, bu tenglikning chap tomoni bu bilan teng bo'ladi. Endi bunday qilishdan ko'zlagan maqsadimiz oddiy. Mana bu narsani qavs ichida 34 plus 0 butun davrida 3 deb yozmoqchiman. Demak, bu 34 plus 3/9 bo'ladi. 1/10. Demak, umumiy maqraj beramiz. Yo'q, mana buni qisqartiraylik. 1/3. Keyin umumiy maqraj beramiz. Demak, 1/10 bu 102 ga 1 qo'shamiz. 103/3. Demak, 103/30. Demak, bu 3/30 dan 13 bo'ladi. 3 ta usul bo'lib ketdi. Birinchi usulda turib, 2 ta qoidani nazarda tutdik. Ikkinchi usul mana kelib chiqish sababi bilan, ya'ni o'zimiz biladigan misolni soddalashtirish yordamida faqatgina o'sha 9 qo'yish qavs necha xonali bo'lsa, qavs ichidagi davriy qism shuncha 9 qo'yish qoidasinigina ishlatdik. Mana buni ishlatmadik, ya'ni qancha bo'lsa shuni yozamiz, qavsgacha qismni ayiramiz, davriy qism necha bo'lsa shuncha 9, nodavriy nechta bo'lsa shuncha 0 degan ortiqcha ma'nodan yiroq bo'lgan yuzaki qoidalarni eslab qolgandan ko'ra bu usul foydaliroq. Yana qaytarib aytamiz. Biz tavsiya qiladigan usul kelib chiqish sabablari bilan o'rganib turib, imtihonlarda vaqt tig'iz bo'lganda va zarurat bo'lmaganda qoida bilan maqsadimizga tezroq yetganimiz ma'qul. Demak, javobimiz 3/30 dan 13. Keyingi misolga o'tamiz.